Instagramda videolaringizga target yoqmoqchisiz, lekin buni qanday qilib to'g'ri yoqishni bilmayapsiz. Hozirgi videoda uni ko'rib chiqamiz. Target yoqishning ikki xil usuli bor. Birinchisi Instagram orqali, ikkinchisi bo'lsa Facebook orqali. Hozir sizlar bilan Instagram orqali target yoqishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun Instagram tarmog'iga kiramiz. Kirganimizdan so'ng o'zimizning profilimizdan bizga kerakli bo'lgan postni tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ng pastda Predikat publikatsiya degan knopka paydo bo'ladi. Uni ustiga bir marta bosganimizdan so'ng targetning umumiy ma'lumotlari paydo bo'ladi. Ya'niki birinchi etapda bizdan so'rayapti. Maqsading tanla. Ya'ni birinchi turgani profilga o'tishlar soni, ya'ni o'tishlar va kuzatishlar. Ikkinchisi saytga o'tish, uchinchisi xabar yuborish, to'rtinchisi bo'lsa umumiy, ya'ni obuna bo'lish mumkin, kuzatish mumkin, like bosish mumkin va hokazolar. Biz o'zimizga kerak bo'lgan maqsad tanlaymiz, ya'ni passiv vash profilni tanladik. Tanlaganimizdan so'ng ikkinchi etapda bizdan so'rayapti. Kimlar bizning e'lonimizni kuzatadi. Biz bu yerda o'zimiz uchun auditoriya tanlasak bo'ladi. Pastda auditoriya yaratish degan knopkani bosgan holatda auditoriyaga nom beramiz. Aytaylik, bir bola deb nom beramiz. Nom berganimizdan so'ng manzilni tanlaymiz, ya'niki bizning auditoriyamiz manzili, yashash joyi, ya'ni bu yerda biz o'zimiz turgan joyni belgilab qo'ysak ham bo'ladi. Ya'ni biz turgan joydan 30 km radiusdagi foydalanuvchilarni belgiladi. Belgilaganimizdan so'ng pastda uning yoshlarini, ya'ni auditoriyaning yoshini bemalol o'zimiz belgilasak bo'ladi. Ya'ni 18 yoshdan 52 yoshgacha yoki bo'lmasa 45 yoshgacha bo'lgan auditoriyani ko'rsatib beradi. Ayollar yoki erkaklar, buni ham tanlasak bo'ladi. Gatov tanlaganimizdan so'ng eng pastda interes degan bo'limiga qiziqishlarni, ya'ni auditoriyaning nimalarga qiziqadi, xuddi shuni topib belgilashimiz kerak bo'ladi. Belgilaganimizdan so'ng bo'lsa, 3-etapimizda biz kuniga necha puldan necha kun reklama yoqamiz. Xuddi shuni biz tanlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun 3-etapga o'tamiz. O'tganimizdan so'ng hozir aytgan ma'lumotlarni bu yerda kirgizsak bo'ladi. Ya'ni aytaylik, $5 yoki $4 3 kun. Umumiy summa $12 bo'lyapti. Ko'rishlar soni esa 31 mingtadan 58 mingtadan beryapti. Xuddi shunday qilib, davlat tugmasini bosgan holatda reklamani yoqishingiz mumkin bo'ladi.